Yordam biriyle dur dile. O işte slam bana işte slam. Kuku doğuş gör yordam gelişti. Dede benim çok az konuşsa geri. Ben yordam verişedi. De dede aylen çot aylen çot de. Ma merop geçim geri. Derslerini yaşım geri. De kuda konuşsa ki de ben bir adı. Bunu kaydıp parazitle dünyosu. Keserlen gel. Nümege. Nümege gitip korçot de. Çınmadım. Çınmadım. Ye. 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 Bulap düştü. Bulap düştü. Ha bu kane kasıge. Madem ula kulap düştü mü? Bize kekeken harbiyle kulap düştü. Nima qilaman endi? Nima qilaman? G'ab uchunim. Nima qilishim uchunim? Bo'ldi. Men uni oldiga boraman. Nima men aralashtirmasam bo'lmaydi. Nima bo'ldi axir? Qanaqasi yo'qlab tushgan bo'lishi mumkin. Bo'ldi, narsalarni yig'ish kerak. Narsalarni yig'ish. Shechel. Qayerga nima qilmoqchi bo'lsan? Men borib ko'rmoqchiman keyin samolyot o'sha qayoqqa qulaganini. Man jini bo'lib qoldim bak, o'sha to'la kasallanganlar. Seni yeb tashab dadil qilib tushadi. Yo, boshqa ilojim yo'q. Axir o'tda odamlar yo'qdi. Qulab tushdi. Ular yaxshi ahvoldami? Balkim ular nimadirki xabari bordir bizaga. Man borib ko'rmasam bo'lmaydi. Menga juda ham qiziq. Ahmoq bo'lman, jinni unaqa bo'lmaydi. Sen qachon o'zingni o'ylamasang ham, butun qishloqni o'yla. Sen hali bularga yordam berishing kerak. Bularga kraudur vaksina olib kelishing kerak yoki nimadir qilishing kerak. Sen hamma yordam berishing kerak. To'g'ri, yordam berishim kerak, lekin bilmadim, juda ham hayronman. Yo'q, men boraman. Dada, men boraman. Men ko'rmasam bo'lmaydi. Vertolyotga nima bo'lgan? Mana kechir, shechil. Qurollar bo'ldi, hammasi yo'qdi. Ah, bo'ldi. Men bormasam bo'lmaydi. Ahmoqlik qilma. Ahmoqlik qilmayman, to'g'ri uchun. Boshingdagi nima? Boshimdagi? Ha, boshingga qara. Ha, bu night vision kechasi ko'ra olishim uchun taqib oldim. Bu qanaqa ishlashini hozir ko'rsataman. Jichil qarab tur. Mana, ko'rsam, mana shunaqa ishlaydi. Demak, mendan xavotir olmasang ham bo'ladi. Nasib bo'lsa, men eson-omon borib kelaman. Jichil. Mayli, sen unga shuni bu yerda kratma payda o'ynab tursang bo'ladi. Men borib kelaman. Mayli, yaxshi tomon. Ahmoqlik qilsan lekin. Mayli, ahmoqlik bo'lsa ham. Shichil, o'zingni ehtiyot qil. Men boraman. Men borib ko'raman. Tashqariga ko'ya chiqib oldim, lekin bu yerda juda ham xavfli. Chiqib, tuman juda ham avjiga chiqib ketgan. Hech nimani ko'rib bo'lmayapti. Agar qo'limdan mana buni oladigan bo'lsam, mana olsam, hech nima ko'rinmaydi, hech nima. Lekin bu bilan yursam, parazitlar meni to'p olishi mumkin. Hammayli, davakar qilaman. Chunki ko'zim hech nimani ko'rmasa, qayoqqa borishni bilmayman. Demak, mana mana bu yerda shechilar bo'pti, tezlikda o'tib ketishim kerak. Qisham kelib qopti. Juda ham hammasi chatoq. Kun juda ham sovuq. Yaxshi ustimda qavat kiyim bor. O, mana, mudir ko'rinmoqda. Dadada, men to'g'ri yo'ldaman. Xo'p, mana bu yerda. Nima? Nima bo'ldi? Chu. O, mudir yevotdimi? Yevotdi. Nima senga? Askar? Mana nihoyat. Birodar, yordam ber. Men qanaqa qilib yordam berishim mumkin? Meni parazit ishlab oldi. Menga yordam berishini birdan bir yo'li. Meni o'ldir. Yo'q, men uni qisha qilolmayman. Axir men umrimda odam o'ldirmagan bo'lsam, bu yerda odamlar o'lib yotibdi. Meni o'ldir. O'rtadagi qutilarning birida qurollar bor. Glock bor. Uni olib, meni otib tashla. Meni bu azoblardan qutqar. Bilmasam, mayli. Vertolyot qulab yotibdi. Odam qorni teshilib, ay qornini kimdir yeb ketibdi. Bu yerda qanaqadir. Ha, mana menga yetgan narsalar. Men o'ylamayman, hammasi menga kerak bo'lishi mumkin. Albatta, lekin ular menga yordam berishga kelishgandi menimcha. Ammo de ko'rinishda ishlar uncha o'xshashmadi. Boshqa ilojim balkim Rossiyada bordir. Balkim sizlarga yordam berarman qanaqa durbam. Balkim doktor chaqirishar. Qurollarni o'zing bilan olib ket. Himoyalan. Otib tashla. Ot. Ana. Ot. Otib qo'ydim. Rahmat. Da, bu yerda drobovik ham bor ekan. Bu juda ham yaxshi degani. Endi men bemalol. O'lib ketaring! Yaramaslar, qochib qol.
Ma hozir qo'z qo'limda askar o'ldirib tashadim. Ikkigani, uchinchi pari kasallanganlar. Oh, qanaqa kun bo'ldi bu? Qanaqasi? Bilmadim, lekin men juda ham qo'rqib ketaman. Yo'l topolmayman. Bu voyaja qo'lim ochiqcha yurib ketyapti. Hop. Yaqqa atrofimda kimdir bor deb yurib ketyapti. Xuddi haqiqatan kimdir bor. Voy. Kim bu? Kim? Hop. Kim? Qon, yaxshi. Bekin, ehtiyot bo'l. To'g'ri yuraman, to'g'riga. Ha, vso, men yetib keldim. Tumandan bu yerdan chiqin ekanman. Bu yerimiz. Qo'rqdi. Endi bu yerda tumandan chiqin ekan. Ana endi bu yerdan kirsam bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ana nima? Tushunmadim. Nima bu? Yaxki, qaniki, yaramas. Qani? Men. Yeka otdi. Yuvilmayapti. Yo'q. Hop. Chiqarga, pastga. Bo'ldi, pastga. Lekin ham tepa yo'q. Yo'q. Bo'ldi, yaxshi. Yangi o'yin dunyosi. Ana-ana, Grand Mobile o'yinida. Bilasizmi, nega unaqa? Bu virtual dunyo sizlarni o'ziga tortib oladi. Sababi bu o'yin telefonga bo'lishiga qaramay, bu o'yinning grafikasi. Chunki sizlar bu o'yinda xohlagan ishlarni qilishlar mumkin. Albatta, qamoda ham o'tirib chiqasizlar bu uchun. Akagina esa ishlashinglar, qiyin ishlarni qilib turib pul topishlar. Yoki do'stlaringiz bilan o'marishlar mumkin. Albatta, o'yinga kirgan paytingizda bu knopkani bosinglar va promokod degan joyga yasiko uz deb yozinglar. Albatta, o'yinni hamma joyda yuklab olsangiz bo'ladi. Ammo video ostida silka bor. O'sha ustiga bosing. Va kirib turib o'yinni yuklab olinglar. Promokod terishdan chiqmasin. Shashini och bo'ldi. Rachel, senga yetib beradigan narsalarim juda ham ko'p. Rachel. Ha, Jessica, sen o'lgan sotda bo'lgandim. Yo'q, o'lganim yo'q. Xullas, esib qilaman, buni qilishlar bo'lib ketdi. Xullas, bir rosta shunaqa qarag'asiga to'g'ri adashib ketdim. Shunda oxirida qaraqador spider chiqdi-ba, katta gigant spider. Ha, u juda ham katta edi. Uyimiz bilan pashtadan keladigan edi. Va bu ko'kan payt otdim. Vot pistoletim ham bor. Otdim, o'lmadi. Keyin men bu yoqqa tushib ketdim. Cho'nsami qanchalik kasallanganlar rivojlanib ketyapti. Qanchalik bu kasallanish bir ham tarqalib ketyapti. Bilmadim, balkim 80 metrli haqiqatdan kasallanganlar paydo bo'lib ketar. Tasavvur qilsanmi? Da, bala. Qara, bunda batareya bor. Qanaqa reja? Hozir ertaga tashqariga chiqqansan-da, tepa to'g'rilaysan va tepada bizdan hozir ovqatlar juda ham kam. To'g'ri, qurolimiz bor, ammo ovqat umuman yo'q. Da, to'g'ri aytasan. Tashqari juda ham xavfli. Xuddichi boshida hech qanaqa kasallangan yo'q deb tuyuladi. Ammo biroz aylangandan so'ng ustingiga 20 tasi paydo bo'lib qoladi. Как будто ужас кино. Mayli. Da, mayli, bunda yoshdim hozir men. Xullas, Oy, nakit qoldim yo'qda. Xullas, Jetil, qara, unda ertaga xudo xolisa tashqariga chiqamiz. Senga men fermasi beraman. Sen fermachilik bilan shug'ullansan. Chunki bab Jetil shahar qoldi va men uy tepasini to'g'rilaymiz. Yashab qolishga harakat qilamiz, Jetil. Da, bo'g'ri shunday qilamiz. Voy belim. Voy, mayli. Ertalab ham bo'pti. Uji turish kerak. O, Jetil. Aha, Jetil. Jetil. Da, mer biram yaxshigina uyquga ketgan, biram yon boshlovlib. Odatimni qotmasdi, mayli. Demak, bugun men tepaga chiqishim kerak. Bugun tepani ko'rib, tepani tuzatib, ato ovqat juda ham kundan-kunga kamayib boryapti. Da, bir hozgina guruchimiz qolgan. Inoqot bor, ammo puli ko'p ketmaydi deb o'ylayman. Vso, xo'p, nimalarni olaman o'zim bilan? Bitta juda ham yomon xabar bor, chunki o'q juda ham kam qotdi shu kunlarda. Da, 64 tagini o'q bor, uch to'la parazit kasallangan. Demak, men ustimga mana bunaqa chiroyli holatimdan, mana bu ishton, voy, men ishtonni kiydim va keyin mana bu
ustimga mana bu oqqoni takoy nom bilan imamnaqa xudi kelgan mamnaqa hopilib yoqqa yoq harbiylarni kiyimi ishton mana bu vafsa rumani daje kasallangan bir 3-4 marta chilash kerak ishtoba tanamga o'tish uchun unda ham uncha qiyin. Xo'p bo'ldi qana avtomat qo'limda ketdi tashqariga nima qilardik? O'q bor, namas cho'tki, eshikni yopamiz. Jumada buzilgan. Qando. Yo. Uyim. Tushunmadim. Uyimga nima bo'ldi? Nima kim otdi? Ye. Wow. Da, ishla chatoq. Kechasida o'qim, da ishla haqiqatan chatoq. Bu yoqqa. Da yaqinlashtirmasligim kerak o'zimga. Yaxshi. Ye. Oyog'im yaxshi kiyimim bor. Xo'p. Sus, men tiriman. Chotda kechasida ertalab bugun manbiyo yopib turadi deb o'ylagandim. Sus, tez yopib tashlasam bo'lmaydi bu yoqni. O yo'q, kayotdi bolta bilan. Qani, opa, kela qo. Bolta bilan san bilan qani chop tashima. Ke. Xo, yaxshi. Qo'limdan tishlab oldi. Yaramaslar. Deb bilmadim. Buni borgan sari kodlash xuddi qurut bo'ladi-yu, kapalaga aylanadigan. O'shanga o'xshaydi. Nega uzoqlashib ketyapti bu? Mandan qochyaptimi? Nima bularda aql bormi? Kasallanganlarning aqli bor ekan. Nima? Ular qachonki jonikam qo'zi qochar ekan. Bu oddiy zombilardan farqlar ekan. Oh my god. Vashcha kutmagandim bunday narsani. Yana ketdi. Da, bu xuddi chechillarni o'ldirgim kelmayapti chunki oldin bular chechil bo'lgan. Mana boshqa o'zim yo'q. Boshqani ham ko'rdim. Oyog'imdan tishlab oldilarning. Da, menimcha bular uchun ko'pchiligi qurut bo'lsa, agarim soch qurtga o'xshab pilla qo'yib ketgan. Ya'ni kotti gigantga aylanish davri boshlandi menimcha ularda. Chunki spiderni ko'rdim kecha. U shunaqa edi. Mana mamma mendan qochib yuribdi. Bundan chiqdi, yaqin orada kotti men orzu qiladigan, to'yib yomon ko'radigan 80 metrli kasallanganlar ham paydo bo'lar ekan-da. Chunki borgan sari kamayotdi, lekin kotlashib boryapti. Bular borgan sari ko'payib ketyapti. Hech qo'ldan tushdim deyman, chunki tepada o'sh kamayib qoldi, bo'ldi. Ana endi men nima qilmoqchiman? Menga biroz lava kerak-da, 3 anaqa yetadi. Aslida 2 ta ham yetardi, mayli. Demak, men mana bu yerdan biroz teshik qilaman. Va bu yerda o'zimni eksperimentimni o'tkazaman. Bizda cheksiz lava bo'lish kerak reja bo'yicha. Xo'p, ana endi mana bu lavalarni olamiz. Rejali uyg'ondingmi qilsam? Kasallanganlar kelib qolmasin bu payt. Xo'p, demak, mana bunisi bu yoqqa, mana bunisi bu yoqqa va mana nima xohlagandek bo'ldi. Qalay kasallanganlar narvondan chiqishi bilmasa kerak. O'sha qopati bir fikr bor. To'da, mana buni qo'lay. Xo'p, eshita men qanaqa fikr borsan-da. Xolas, radio olib kelsaychi. Tushunmadim, qanaqa radio? Radio. To'xta. Qanaqa radio? Mana xonamda radio bor. Bir uy bor-ku, bilasan kirgandik. Nima? Radio? Shuncha paytdan beri ne etmading? Radio bo'lsa biz tashqi dunyoda nima bo'layotganini bilsak bo'lardi. Xabarlar bilan aloqalashsak bo'lardi, ammo ulgur telefon ham ishlayotgani yo'q. Mana hozir men bu ulgur telefon ham ishlayotgani yo'q umuman. Shuni aytmaysanmi, uxlayroq. Xo'p, qayoqda u radio? Mana xonamda. Bo'pti, men ketdim. Qayoqqa? Xonangga olib kelaman radioni. Ehtiyot bo'l. Xo'p, mayli. Da, bizga radio kerak. Radioda butun ma'lumotlarni bilib tursak bo'ladi. Balkim qanaqadir balki meni yordam olarmiz. Vertolyotda kelishdi, o'lib ketishdi. Hayronman, ne bu jitilgan? Bu xurulovatsi nima qilarkan shuni? Xo'p, u xo'man bu yerda. Men bu yerdan o'tsaymikin, balkim tashqarida yurib baxtli. Xavfli. Mana ko'r meruyi. Voy, shu yaqin ekan, bo'ldi, mana shu yerdan o'tamiz. Xo'p, menga bir ikkita blok kerak. Xo'p, bu blok mas, qanaqadir daraxt, opa. Bo'ldi. Qani, hop. Ay, xato qilib qo'ydim. Mayli. Bu yerda unda o'tamiz. Yordam beringlar, yordam. Nima do'shi? Stop. Oy, kim bor? Men bu yerda man. Tushunmadim. Qayoqda? Iyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bola jitil? Menga yordam bering. Uydagilarimni topolmayapman. Uydagilaring nima? Uydagilaring qayoqda edi? Men shu yoqqa kirgan paytda emas, oxiri shu yerda turishdi. Shoda?
Ötekileri in topamız. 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 Anıq mı? De anıq topamız ötekileri in. Otonin de doğru mu? Da topamız. Böyle. Kare sen onu kutturken ben böyle şuna kuşun uydan radyo yapıp geleme. Güçen kutturma şu anı bana. İyi bize de bunkerimiz bu. Bunker kırıp getirmiş sen böyle. Ötekileri ki? Ötekileri in topamız. Oyleme. O problem olmaz ötekileri in topiş. Anıq mı? 100% mangi şu. Bol, xosman kelama. Mashinada jimgina kutib o'tirib turmayman. Faqat men buni ochib hech qachon meni qidirmoqchi bo'lma. Men hozir kelaman. Umuman ochma. Bu yerda sal yomon rasm turibdi. Mayli, men hozir kelaman. Xo'x, yo'q yomotdi. Yomon, mayli, yonursin. Xo'p, demayman bu yerda. Mer uyi, mashinada o'taman. Mer qishloq katasida, vse, mana mer xonasiga ham keldim. Vau, wow, mana bu nasıl yordam beredi? Da, agar konsip ketib qoladigan bo'lsa bunkerda. Barır bunker bunker. Hop mana, oho, mana radio. Şu radio. Da, şunu oxlu radio nima qilarkin, shuni o'g'larmidim men. Da bo'ldi, oldim xudo xolisa. Tushunmadim. Bu yoda yaramas. Ne? Mana xatoymaydi bu. Men bu yo'lni ochib ketdim. Hammasi men deb bo'ldi. Yana bitta odam o'ldi. Agar kelmaganimda balkim yana bir kun yasharmidi. Balkim buni birinchi olib ketish kerak edi. Bitta qanaqadir radio emas. Mayli, endi hech nima orqaga qaytarib bo'lmaydi. Nonushtadan ham farqi yo'q, hech nima orqaga qaytarib bo'lmaydi. Tezroq o'zimiz jonni saqlab qolishimiz kerak. Shu, boshqa ilojisi yo'q. Yesa qo'yga kafeta yo. De, qo'yver. Tashqarda zallar g'alatiroq holat bo'ldi. Va ketasanmi? De, qo'yver, shart emas, ke radioni eshitamiz yaxshisi. Aziz yurtimiz, odamlarim. Sizlarni har hafta tanıştırıp kelayotgan kasalligimiz bilan tanıştırishdagi keyingi xabarni o'qib eshittirmoqchiman. 81-chi qishloqda 10 metr keladigan kattakon bahaybat ilonga o'xshagan kasallangan qandaydir jonzot paydo bo'ldi. U jonzot juda xavfliligi aytilmoqda. Uylarni yattashlamoqda ekan. Davlatimiz bunga qarshi atomli bomba ishlatishni ko'rib chiqmoqda. Ya'ni bir ikkita qishloqlar hozirda aytilishi bo'yicha 59-chi, 61-chi, 91-chi va 84-chi qishloqlardan biriga atomli bomba ochishni kelishib chiqishmoqda. Rajal, biz ana qishloq nechinchi qishloq? 84. Yo'q. Yo'q, faqat bu emas.